Gibridli sistemalı avtomobillər BYD Song Plus, Chazor, Dongfeng V8, yəni şuna oxşayan gibridli sistemalı avtomobillər bo'ladigan olsa, faqat tokni o'zida yuriyman desangiz 100-110 km bak qo'ydi. Yazın günü kondisioner по-любому ishlatasiz, qishın günü pechkasiz yurolmaysiz, уже degani 50 km, 60 km bunun yanına yurmaydi. 2 marta, 3 marta bir günde zapravka qilib yurishni vaqt ketib qoladi. Ko'p odam masalan bir günde 150-200 km yuradi. Vaqtdan o'tizasiz. A tak benzin bilan aralashtirib yuriyman desangiz, benzinda 9 litr, 10 litr bugungi kunda yurib turibdi. 100 km. Lekin kitobida berilgani 4,5 litr, 5 litr deb beriladi. Avtomobillarimizda zo'r yechim metan yoki propan установка qilsangiz, xudo xohlasa, qo'shimchani ertaga propan установка qilsangiz 700-800 km atrofida yurib boradi bir bak bilan. Metan установка qilsangiz, qo'yadan balloningizga qarab 250, 300, 350, 200 ballonni katta kichik hajmina qarab chiqaveradi. Biz bu avtomobilimizga metan установка qilib berdik, xudo xohlasa полностью full komplektatsiyalarda Stak brendi ostida ishlab chiqarilgan оборудование bilan установка qildik. Dana-dana 0.3 variantda injektorlar, hid chiqarmaslik uchun фагомен shalankalar обязательно ishlatiladi, polskiy bo'ladi. Uni ham xitoyskiy varianti bor, arzonroq varianti yo'q, undan ishlatamiz, обязательно polskiydan ishlatamiz, chunki motor taraf jonli qizib ishlaydi. U Xitoyda ishlatsa, ertang tez qatib, tez chitrab, уже salona hid berib berish ehtimoli katta bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha polskiysidan ishlatsak, xudo xohlasa umri uzoq bo'ladi. Mashinada tana-tana hid bo'lmaydi, metan bo'lsin, propan bo'lsin. Kompyuterni keladigan olsak, Stak Connect bilan установка qilingan mashinada 100% gazni o'zida yuriyman desa, benzin o'tirib bermaydi, 100% gazni o'zida mashina yuradi. И tabloda ошибkalar berib, muammo chiqarib yotmaydi. Bularning o'zida OBDsi bo'ladi. Har xil narsalarni chiqarib yotmaydi. Reduktorni keladigan olsak, Adax reduktorlar bilan установка qilingan. Установkamizda xudo xohlasa 2 yil garantiya beramiz. Yurishlarida narlarida muammo bo'lmaydi. Hozir klientimiz zapravka qilib kelsa, kompyuter diagnostikalaridan moshina qilib beramiz. Balon qismini ham ko'rsatib o'taman. Balon qismina keladigan olsak, 65 litrlik bilan moshina etib установка qilib berilgan. 65 litrlik balonimiz bilan shaharning ichida 250 km xudo xohlasa plus minusi bilan muammosiz yurib boradi. Bu установkamiz bugungi kunda narxi 8,5 million so'm bo'lib turibdi. Postavkalarni ko'rishingiz mumkin. Заводской postavkalar bilan moshina etib, tok sistemasini umuman aralashman, moshina etib установка qilingan. Xullas, kelaverasiz, servisimizda ishlarimiz davom ettirdi. Narx-navolar bo'yicha pastda telefon nomer qoldiramiz.